Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. E'tiboringiz markazda hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklar informatsion dasturi studiyada Muhinur Turabayeva. Prezident raisligida 2022-yil 10-iyun kuni qayta tiklanuvchi energiyadan foydalanishni kengaytirish masalalari bo'yicha bo'lib o'tgan video selektor yig'ilishida belgilab berilgan ustuvor vazifalar ijrosi haqida Issiqlik elektr stansiyalari aksiyadorlik jamiyati axborot xizmati rahbari Muhammadjon Bekmuhammedov intervyusida Issiqlik elektr stansiyalari aksiyadorlik jamiyati tomonidan muqobil energiya manbalaridan samarali foydalanish bo'yicha ishlar tizimli davom ettirilmoqda. Energiya tejamkor qurilmalarni hayotga joriy etishdan asosiy maqsad bu elektr stansiyalarining o'z ehtiyojlari uchun zarur bo'lgan elektr energiyasidan foydalanish hisoblanadi. Ayni paytgacha tizim korxonalarida jami 1336 ta energiya tejovchi muqobil energiya manbalari o'rnatilgan. Natijada 8 oy davomida shu yilning 1.2 million kilovatsoat elektr energiyasi va 62 gigakaloriya issiqlik energiyasi ishlab chiqarildi. Bu ishlarda 140 ming kub metr tabiiy gaz iqtisod qilinishiga erishildi. Hozirda jamiyat tarkibidagi O'zbek energiya ta'mir aksiyadorlik jamiyati tomonidan Farg'ona issiqlik elektr markazida quvvati 2000 kilovat va Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasida quvvati 1,5 ming kilovat bo'lgan quyosh fotoelektr stansiyalarini qurish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. 2022 yil yakuniga qadar tizimda jami quyosh fotoelektr stansiyalarining o'rnatilgan quvvati 3300 kilovatga yetkaziladi va natijada yiliga o'rtacha 8 million kilovat qo'shimcha elektr energiyasi ishlab chiqariladi hamda qariyb 1.2 million kub metr tabiiy gaz iqtisod qilinishiga erishiladi. Shuningdek 2023-2024 yillarda issiqlik elektr stansiyalarining ichki hamda yondosh hududlardagi bo'sh maydonlarda 30-40 megavatli va undan yuqori quvvatli quyosh fotoelektr stansiyalarini qurish bo'yicha ishlar olib borilmoqda, ya'ni o'rganish ishlari olib borilmoqda. Unga ko'ra Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasiga 40 megavatli, Muborak issiqlik elektr markazida 30 megavatli, To'raqo'rg'on issiqlik elektr stansiyasida 15 megavatli va To'lamarjon issiqlik elektr stansiyasida 43 megavatli quyosh fotoelektr stansiyalarini qurish bo'yicha yo'l xaritasi ishlab chiqilmoqda ayni paytda. Ushbu loyihalarning amalga oshirilishi issiqlik elektr stansiyalarining o'z ehtiyojlari va xo'jalik ehtiyojlari uchun sarflanayotgan elektr energiyasini muqobil energiya manbalari hisobidan qoplash imkoniyatini beradi. Natijada yiliga o'rtacha 200 million kilovatsoat elektr energiyasi yoki 21 million kub tabiiy gaz iqtisod qilinishiga erishiladi. Mamlakatimizda keksa avlod vakillarini ijtimoiy himoya qilish, ularga e'tibor va g'amxo'rlikni kuchaytirish, ularning turmush sharoitini yaxshilash, faol va mazmunli hayot kechirishini ta'minlash, boy hayotiy tajribasidan keng foydalanishga katta e'tibor qaratilmoqda. Mavzuni To'rtko'l tumanida o'tkazilgan yig'ilish misolida davom ettiramiz. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 27-sentyabrdagi 816-sonli qarori bilan har yili oktyabr oyining 1-haftasi Keksalar haftaligi deb belgilangani munosabati bilan Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani hokimligida mutasaddi tashkilot vakillari va tuman hokimi ishtirokida yig'ilish o'tkazildi. Yig'ilishda tuman hokimi Rustam Shamuratov Keksalar haftaligi munosabati bilan tumanda o'tkaziladigan madaniy-ma'rifiy tadbirlarni yuqori darajada tashkil etish va o'tkazish bo'yicha tegishli soha vakillariga topshiriqlar berdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida ishsiz fuqarolar sonini kamaytirish maqsadida tegishli tashkilot vakillari ishtirokida seminar bo'lib o'tdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani hokimligida seminar bo'lib o'tdi. Seminarda tumandagi ishsiz aholini ish bilan ta'minlash maqsadida tashrif buyurgan Enter Engineering kompaniyasi va Dinur Jobs kasb-hunarga o'qitish markazi mas'ullari ishtirok qildi. Seminarni tuman hokimi birinchi o'rinbosari olib bordi. Unda hududlardagi tuman hokimi yordamchilari, mahalla faollari, mahalladagi yoshlar yetakchilari va yoshlar ishtirok qilishdi.
Mas'ullar o'z faoliyati va taklif qilinayotgan ish o'rinlari bo'yicha ma'lumotlar berib o'tishdi. Shundan so'ng seminar ishtirokchilarini qiziqtirgan savollarga tegishli soha vakillari tomonidan javoblar berildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanidagi paxta dalalarida ham o'z mehnatini ayamay hosilni kechiktirmay yig'ib olish ishlarida qatnashayotgan terimchilarga alohida e'tibor qaratilmoqda. Tumanning 9200 gektar yer maydoniga paxta hosili ekilgan bo'lib, hozirgi kunda paxta terimi olib borilmoqda. Tumandagi Maxtumqo'li ovul fuqarolar yig'inida joylashgan Bekjan Saidbek fermer xo'jaligida ham o'z mehnatini ayamayotgan terimchilarga barcha shart-sharoitlar yaratilib kelinmoqda. 4-chi sektor rahbarlari tuman hokimligi va tashkilot rahbarlari tomonidan oppoq xirmonga o'z hissalarini qo'shayotganlarga katta minnatdorchilik bildirildi va hurmatini aytildi. Shuningdek, terimchilarning kayfiyatini ko'tarish maqsadida fermer rahbari hamda tegishli soha vakillari tomonidan ilg'or terimchilarga sovg'alar topshirildi va tuman madaniyat bo'limi xodimlari tomonidan konsert dasturlari taqdim qilindi. Buyurilgan 2023 yil Beruniy klaster uchun 50 gektar yerga urug' qadadik. Agregatlar o'z vaqtida bergandan keyin to'liq ishlab, hamma zotini ishlagandan keyin mana paxtamiz shu ahvolga kelib turibdi. Mana hozir bir kunda 45-50 odam kelib terib turibdi. Choy ovqati üstünde 5 kunligini 1500 so'mdan berib turibmiz hammasini. Her kunda 5-6 odamga rahmatlatish o'zimiz hisobimizdan bermoqdamiz. Klasterni oldinda qo'ygan shartnomani xudo xohlasa tez kunda bajarishga va'da beramiz. Ma'lumot o'rnida aytib o'tish joizki, qo'lda terilgan har kilogram paxta xomashyosi uchun birinchi terimda 1500 so'mdan, ikkinchi terimda 1800 so'mdan kam bo'lmagan miqdorda haq to'lanadi. Tumandagi barcha fermer xo'jaliklari va paxta hosilini yig'ib terib olish ishlarida uyushqoqlik bilan qatnashayotgan terimchilarga kuch-quvvat tilaymiz. Qishki mavsumda foydalanishga tayyorlashda birinchi navbatda har bir komandir, har bir haydovchi o'ziga biriktirilgan texnikani, anjomlarni tekshiruvdan o'tkazish kerak. Shimoli-g'arbiy harbiy okrugida qo'shinlardagi eng mas'uliyatli tadbirlardan biri qurol-yarog' va harbiy texnikalarni qishki mavsumda foydalanish rejimiga o'tkazishdan oldin ko'rgazmali mashg'ulot tashkil etildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyati yurtimizning shimoli-g'arbiy tomonida joylashgani bois qishning sovuq kunlari boshqa hududlarga qaraganda bu yerda barvaqt kelishi kutiladi. Shu uchun Nukus va Urganch garnizonlarida joylashgan harbiy qism va muassasalarda jangovar va harbiy texnika hamda qurol-yarog' ularni yozgi mavsumdan qishki mavsumga foydalanish uchun hozirlash boshqa harbiy okruglarga qaraganda oldin boshlanadi. Mazkur kompleks tadbirlar harbiy texnika va qurol aslahalarini yuqori jangovarshaylik darajasida ushlab turish hamda ob-havoning sovuq sharoitida foydalanishga hozirlash uchun o'tkaziladi. Nukus garnizonidagi harbiy qismlarning birida qurol-yarog' va harbiy texnikalarni mavsumiy foydalanish rejimiga o'tkazish bo'yicha tashkil etilgan ko'rgazmali mashg'ulotda Shimoli-g'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondoni polkovnik Farhodjon Shermatov, okrug qo'mondonligi hamda Nukus va Urganch garnizonlaridagi harbiy qismlarining harbiy xizmatchilari ishtirok etdi. Tadbirda harbiy texnika va qurol aslahalarining jangovarshaligini ta'minlash, ularni soz holatda saqlashda ko'rsatilayotgan texnik xizmatlarning ahamiyati ta'kidlandi. Har bir komandir, har bir harbiy xizmatchi o'ziga biriktirilgan qurol-yarog' va harbiy texnikani soz va shayligi uchun mas'ul ekanligi eslatildi. Ko'rgazmali mashg'ulotni tashkil etish uchun harbiy qismning jangovar va harbiy texnikalarini saqlash parkida 8 ta o'quv joyi va 25 o'quv nuqtalari tashkil etildi. U yerda jangovar mashina, tank, zirhli transportyor, zenit artilleriya qurilmalari, maxsus texnika, qurol-yarog' va boshqa texnikalarni qishki sharoitda foydalanish rejimiga o'tkazish ishlarini mohiyati, texnika xavfsizligi qoidalariga rioya etish, tashkil etilgan postlarda samarali va sifatli ish olib borish, qurol-yarog' va texnikani ob-havoning harorati past sharoitlarda ishlatilishi qoidalari, jarohatlanganlarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish bo'yicha mutaxassislar tomonidan yo'riqnomalar berildi. Texnikalarga texnik xizmat ko'rsatish bo'yicha ko'rgazmali tarzda ishlar namoyish etildi. Mazkur tadbirlarni bajarishda texnologik xaritalarga ko'ra harbiy qismlardagi texnikalarda sovutish suyuqliklari almashtiriladi. Har bir jangovar mashina, agregat va tugunlari tekshiriladi. Filtrlarni tozalash va almashtirish ishlari o'tkaziladi. Yoqilg'i moylash ashyolari yangisiga o'zgartiriladi. Elektr va aloqa jihozlarining sozligi nazoratdan o'tkaziladi. Eslatib o'tamiz. O'zbekiston Mudofaa vazirligi qo'shinlarida qurol aslaha va harbiy texnikalarni mavsumiy foydalanish rejimiga o'tkazish yiliga 2 marotaba, bahor va kuz mavsumlarida tashkil etiladi. Tadbir rejasiga ko'ra, oktyabr oyining oxirigacha Shimoli-g'arbiy harbiy okrug qo'shinlaridagi
mavjud qurol aslaha va harbiy texnikalarning barchasi qishki mavsumda foydalanish uchun shay holatga keltiriladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanidagi paxta dalalarida o'z mehnatini ayamasdan yig'im-terim ishlarida faol qatnashayotgan terimchilarimizga alohida e'tibor qaratilmoqda. Tumandagi 9200 gektar yer maydoniga paxta hosili ekilgan bo'lib, hozirgi kunda paxtani o'z vaqtida yig'ib-terib olish ishlari olib borilmoqda. 4 sektor rahbarlari tuman hokimligi va tashkilot rahbarlari tomonidan oppoq xirmonga o'z hissalarini qo'shayotganlarga katta minnatdorchilik bildirib, terim mavsumi boshlangandan buyon faollik ko'rsatib kelayotgan ilg'or terimchilarga qimmatbaho sovg'alar berildi. Tumandagi fermer xo'jaliklari xirmonning to'lishida o'z mehnatini ayamayotgan terimchilarga barcha shart-sharoitlar yaratib, ularga qo'l qanot bo'lmoqda. Terimchilarning kayfiyatini ko'tarish maqsadida tuman madaniyat bo'limi xodimlari tomonidan konsert dasturlari ham taqdim qilindi. Ma'lumot uchun qo'lda terilgan 1 kilogram paxta xom ashyosi uchun birinchi terimda 1500 so'mdan, ikkinchi terimda 1800 so'mdan kam bo'lmagan miqdorda haq to'lanadi. Muhinur To'rabayeva, Rustam Yaxshimov, TTV telekanali uchun Beruniydan maxsus. Yurtimizda 2019-yildan boshlab keksalar haftaligi keng miqyosda nishonlanib kelinmoqda. Mavzuni To'rtko'l tumani misolida davom ettiramiz. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 27-sentyabrdagi 816-sonli qarori bilan har yili oktyabr oyining 1-haftasi keksalar haftaligi deb belgilangani munosabati bilan To'rtko'l tuman mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi, Sho'roxon ovul fuqarolar yig'ini hamda Sho'roxon ovul fuqarolar yig'inida joylashgan To'rtko'lli agrotekstil klaster mas'uliyati cheklangan jamiyat hamkorligida keksa avlod vakillari uchun ehtirom ila e'zoz e'tibor konsert dasturlari, yangi O'zbekistonni barpo etishda nuroniylarning o'rni mavzusida ma'naviy ma'rifiy tadbir hamda nuroniy otaxon va onaxonlar paxta terimida yurgan terimchilarni e'zozlab dasturxon yozildi. Ijodiyot jabhasimi, mehnat qilish jabhasimi, qaysi jarayonda bo'lmasin sizlar hamisha faollik bilan elimizning, yurtimizning oldida turib mana shunday yoshlarimizga, yurtimizda bo'layotgan tinch osuda hayotga yoshan shunaqa shukronalik tug'usida tarbiyalashda o'zlaringizni munosib hissalaringizni qo'shyapsizlar. Yana bir bora hammalaringizni ushbu haftalik, ya'ni keksalar haftaligi bayram bilan Respublika Ma'naviyat Ma'rifat Markazi tuman kengashi nomidan tabriklashga ruxsat bergansizlar. Tadbirni To'rtko'l tuman mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'ining nuroniylar bo'yicha maslahatchisi, tuman nuroniylar jamoatchilik kengashi raisi Yusuppay Hajjaniyazov ochib berdi va olib bordi. Tadbirda so'zga chiqqan nuroniylar, tuman ma'naviyat va ma'rifat bo'limi rahbari, mutaxassisi, keksalarga davlatimiz tomonidan ko'rsatilayotgan e'tibor va g'amxo'rliklardan mamnunliklarini bildirdilar. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda yana sog' omonlikda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.